Umuman, bugun proyektni umuman qaytadan menga taklif beradilar. U yerda shu yagona darchani ham markazlashgan qilamiz u yerda. Umuman, hamma qonun mana shu ЗАГС bilan birga nima kerak bo'lsa, o'sha binoga bo'ladi. Ikkinchidan, mana biz to'ylar to'g'risida gapiryapmiz. Endi ЗАГС ni mudirasi faqat registratsiya qilib yurmaydi. ЗАГС ni ichida ham 200 kishilik to'y qilayotgan joy bo'ladi. To'yda qancha artist bo'ladi, qancha ichimlik bo'ladi, go'shti qancha, puli qancha va hokazo, hammasini o'sha, ikkinchidan, to'y qilishdan oldin aytadi, qayerda to'y qilasiz? Mana shunday to'y qilsangiz, biz sizga ruxsat beramiz. Bo'lmasa, boring, Toshkentda to'yingizni qilib keling deydi. Qaysi ЗАГС yoki qaysi yoshlar yoki rayon hokimi biz qabul qilgan qaror bo'yicha to'y qilmasa, javobgarlikka tortamiz. U to'g'ri bo'ladi, noinsofchilik bizga Xudo taolo ham kechirmaydi. O'sha ЗАГС da chiroyli qilib, xavfsizlikni ta'minlab, to'y qilib, uyga olib borib beramiz. Unda ikkita kitob, to'rtta she'r o'qiydi. Faqat hali eshitmakon haligi artistlarni likkillagan ana davush, yevropacha qilgan haligi diskotekasi yo'q bo'ladi. Ashula aytadi, uni ashulasini tushunish kerak. O'yinga chiqadi, munojatga o'ynasin kerak bo'lsa. O'zimizni urf odatimizga. Salgina man munojatni kesatib aytyapman. Sal bizga munosib o'yinga o'ynasin axir. Yechinmasdan kiyinib, urf odatimiz bilan ЗАГС ni mudirasi qo'l qo'ydimi? Boshi bilan javob beradi. Bir yerda noto'g'ri to'y bo'ldimi? Ketadi ishdan. Tamom. U hali